Assalomu alaykum barcha obunachilarimizga. Kanalimizga obuna bo'lib, like bosish esdan chiqmasin do'stlar. Telegram kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Ссылка si описание da bor, yana kommentariyada ham yozib ketaman. Navbatdagi videolarimiz 22 fevral sanasida navbatdagi videolarimiz labolardan bo'ladi. Kanalimizga obuna bo'lasizlar degan umiddaman do'stlar. Mana 100 ming dollar ham o'tib ketyapmiz. Qo'llab-quvvatlab bosamiz, faqat bosamiz do'stlar. Sizlar uchun faqat arzon va chiroyli zo'r mashinalar chiqarishga harakat qilaman do'stlar. Barchaga omad, musofirda akalarga omad. Navbatdagi lavamiz oq rangda 2000 18. 2018 yilda ishlab chiqarilgan. Kuzov 19. Ha, 18 ga 19 ekan, краска si yo'qmi? Yo'q. Xo'p, ko'rib chiqamiz. 2018 yilda ishlab chiqargan, kuzovlari 19 ekan, краска o'ziniki. 13 lik yevro diskalar, 4 ta мягкий balonlar, holati yaxshi holatda, orqalari alkapon qilingan. Usti ochiqmi deyman? Yo'q, yopig'im. Bagajga sharoit qilingan ekanda baylashga. Никель хром, ветровик, шумка bor. Pultlari ham bor ekan. Кожаный обшивка, пионер kolonka. Linoleum полик, rezin полик lar bor. Чехол lar zavod o'ziniki, barlari bor. Кожа tortilgan ekan orqalarida. 230 ming yurgan. 18 to'g'rimi? Aka, motor коробка mosda muammosi? Yo'q. Motor коробка. Gazichi? Gazi propan. Propan gazda ekan. Ramalari ham tik holatda. Material tashlaganmi deyman, deydi-ku. Ha, xozmakka yuk tashlagan ekan do'stlar. Ramalar tik holatda. Teshik salgina singan. Ha, fanercha pasti singan ekan. Ha, bitta boshqatdan обшивать qilsa чётко bo'ladi. Bitta yopib olasiz. Yondan ham ikkita sandiqchalari bor ekan. Ha, bitta ramalariga baho beramiz do'stlar. Aka, mashina qayerda keldi? Narxini ayting buni. 5700 beramiz. 5700? 5200 ga olib ketsinmi? Yo'q. Ishtir. 5 yarim esa beramiz. O'tib berasizmi? O'tib beramiz. 5500 dan ham o'tib beraman deyaptilar. Bu 400 gami, 300 gami? Beramiz. Telefon qilishsin. Telefon. Nasiyasi qanday bo'ladi aka? 20 kun, bir oy kutamiz yetmaganiga. 4000 bo'lsa ham telefon qilaversin, qolganini bir oyga. Ha, 20 kun, bir oy, 40 kun kutamiz. Hujjatda farqi yo'q. Hujjat bor. Telefon raqam. 91lik 91lik kod 298 298 57 57. 57 57 telefon raqamlarga aloqaga chiqib, mashinani kelib ko'rib bosib olamiz. Manimcha, arzon labo qidirib yurgan akalarga zo'r variant. Qolganini qilib berasizlar do'stlar. Xo'p do'stlar, bu yerga savdo ketyapti. Savdo zo'r ketyapti, lekin bizlar labo обзор qilish bilan mashg'ul. Navbatdagi labomiz oq rangda 2018 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Akamiz narxini chiroyli qilib beraman deyaptilar. Краска yo'qmi? Краска tozasi. Xo'p, 100% toza holatda ekan. Xo'p, 12lik zavod diska balonlar, balonlar holati yaxshi, orqalari tunuka qilingan. Шумка lari yo'q. Zavod обшивка, пароль lari ham zavod holatda. Rezin полик, чехол lari bor ekan, barlari bor, torpedo rollarda ham чехол lari bor. 272 ming yurgan, motor коробка мосты. Sandiqchalari bor ekan. Ramalar tekis metan gazda ekan. Motor коробка мост da hech qanday muammosi yo'q. Olish kerak, bosish kerak. Samarqand shaharmi? Ha, shunday. Bitta ko'raylik og'alar. Kadrga tushib qolmaylik. Ramalari tek holatda turgan ekan. Keling, sheyf. Mana shu yerda ozroqgina qurilgan joychasi bor ekan. Samarqand shahri? Narxi? 5200 dollar. O'tamizmi? Kelishgan joyi bor. Aloqa chiqsinlar. 5 dan pastigami? Kelishamiz-da. Shu 4800 ga baraka qilaylik, shunaqa obunachilarimiz qidirib yuribdi. To'rt kelmaydi. 900 ga barakami? Aloqa chiqsinlar, kelishamiz yana. Gaplashib ko'ramiz, a? Ha, shunday. Nasiya variant bormi? Nasiya kutamiz bir oyga. Bir oygacha yetmaganda kutsa bo'ladi, narxi o'zgarmaydimi? Yo'q. Telefon raqam. 91lik 91lik kod 528 528 1007. 1007 telefon raqamlariga aloqaga chiqib, mashinani kelib ko'rib, savdolashib olamiz do'stlar. Navbatdagi labamiz qaymoq rangda 2018 yilda ishlab chiqarilgan. Kuzovlari 19, qaymoq rangda. Краска yo'qmi? Краска yo'q. Краска si yo'q ekan. Xo'p, 13 lik yevro diskalar, kalpak taqilgan, 4 ta мягкий balon ham taqilgan, orqalari bir tentlar bor, ветровик lari bor. Шумка lari yo'q. Zavod обшивка, pulti bor ekan. Полик lar zavod, rezin полик, чехол lari ham hozir chala chulpa bor ekan, yarmiga yo'q, yarmiga bor, barlari bor. Qisqasi dehqonchilik 135 ming yurgan ekan mashinamiz. Motor коробка мост i? Yo'q, ishi Minish kerak. Zakon. Faqat minish kerak. Gazi-chi? Metan ha? Ikkita. Metan. Ikkita 30talik metan ekan. Yig'ma ekan tentlari. Keling qani aka. Moshin qayerdiki? Urgutniki. Narxiga kelsak. Shu 56 qilib beramiz aka. 5600. Taqalishimi yo kelishamizmi? Taqalgan joyi. Taqalgan narxi 5600 lar bo'lsa olib kelishlaringiz mumkin. Yana aloqaga chiqib kelishib olasizlar. Hoziroq yetmay qolsa-chi, bir 4,5 berib qolgani bir minglar qolsa. Gaplashsa bo'ladi, ha? Samarqand Urgut. Telefon raqam 94lik 94lik 347 347 98 14. 98 14 telefon raqamlariga aloqaga chiqib, mashinani kelib ko'rib bosib yuboramiz do'stlar. Jiltagashdagi Aha, navbatdagi labimiz Ayni tarafasi giradagi tenti dardagi ishlamayapti. Oq rangdagi labimiz 2024-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Kraskasi absolyutni Kraskasi toza. Задний мост, korobka, motorlari zo'r. Bo'ldi aka, ko'rib chiqamiz. Unushli karmetal diska balon. Bitta mягкий pashta yangi holatdagi balonlar turibdi. Like bossin, charchamangizlar akalar. Rahmat, rahmat. Zavod обшивкаlarda. Pulti ham bormi aka? Pulti bormi? Targ'ular toza holatda, zavod polik, rezin polik, chixollari, barlari bor ekan. 43 ming yurgan ekan mashinamiz. Motor, korobka mos, hammasi chotka. Gazichi aka? Ikkita metan qo'yilgan. Ramana ichiga. Ramana ichiga metan gazimiz. Sandiqchalari bor. Ten, bu rezinkan необычныйsi ekanda, ha? Shu montajga tayyor, oyog'i siljimaydi. Ha, sirg'anmaydigan. Ishlari, tentlari mol tashishga mo'ljallangan variant ekan do'stlar. Shunday holatlari. Keling qani aka? Moshin qayerdiki ekan? Shaharniki o'zimizdan. Narxini ayting. 7200 kelishamiz. 7200 dollar so'rab turibmiz, kelishamiz. 24-yil texpasport ham, kuzov ham. Nechilarga kelishamiz aka? Shu kelishamiz aka, 7dan Yettidan pastiga. Tushib beraman. 6800 larga o'ylab ko'ramizmi? Telefon qilishsa savdosi bor. Bo'ldi. Nasiya variant yetmagani Avtokredit, nasiya, vikup, любойga kelishamiz aka. Telefon raqam 94lik 94lik 3 0 3 0 64 00. 64 00 telefon raqamlariga aloqaga chiqib, mashinani kelib ko'rib, savdolashib bosaveramiz do'stlar. Navbatdagi, assalomu alaykum. Navbatdagi labimiz oq rangda 2018-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Orqalari tent qilingan, alkaponli tayyor. Kraskasi yo'qmi aka, bormi? Kraskasi yo'q, 100%. Umuman, ha? Yo'q. Zavod diska balonlar, balonlar holati o'rta. Alkaponli tent. Shumka bor, shumkalari bor. Zavod обшивка, laminat tortilgan, linoleum polik, rezin polik, кожаный chexollarda. Xo'p, 149 ming yurgan ekan. Motor, korobka moslari qanday ekan aka? Zakon. Gazichi? Gazi metan ikkita kichkina. Ikkita 30talik, ha? Ha, ikkita 30. Sandiqchasi bor ekan, ramani ichiga ikkita 30talik metan qo'yilgan do'stlar. Bitta ishlarni ko'ramizmi yukxonamizda? Bitta ko'raylik aka. Ishlari ham polni alkaponli, pollari rezin qilingan, tayyor. Haydash kerak ekanda. Umumiy пробег yurgan. Aka, mashina qayerdiki ekan? Qayer? Qayariqda mashina generalda yuribsiz? Generalni yana generalni beramiz. Ha, generalni bera olamiz. Hujjatda muammosi yo'q bo'lmasa? Yo'q. Narxiga kelsak aka? 6200. So'rab turibmiz. Ha, so'rab turibmiz. Kelishamiz. Aha. Nechilar kelishamiz aka? Ha, kelishtirib beramiz. 5,5larga kelishamizmi? Yo'q, 5,5dan ziyod so'rab turibdi. Nechilar so'radi bermadingiz aka? 600 so'radi, berganmiz. 700larga o'ylab ko'ramizmi? Yo'q, 6dan oz mozorimga o'tib beramiz. 800ga o'ylab ko'rsa bo'ladimi bo'lmasa? Yo'q, 800ga to'g'ri keladi. Yana 100 tutsangiz uyat bo'ladi-yu, 800 qilaylik aka shuni. Sizniki emas. 900 bo'lsa beramiz. Ha. 5900lar bo'lsa o'ylab ko'ramiz. Yana kelsin ustiga, ha, muomalasiga qarab. Yo'q, shu 5900 qilib beramiz. Qo'ldan So'rab tortsa turibdi. agar, может, maza qilib Kelishib olsak, qarindosh chiqib qolishi mumkin, aka uka chiqib qolishi mumkin. Kelaversinchi. Kelaversin, ha? Nasiya variant yetmaganiga qanday kelishamiz, aka? Yo'q, naqdga nasiya. Faqat naqdga. Hujjatda farqi yo'q bo'lmasa. Telefon raqamingiz? 94lik 183 41 86. 94lik 183 41 86. 41 86 telefon raqamlariga aloqaga chiqib, moshinani kelib ko'rib savdolashib olamiz. 5900 ga akamizni ko'ngillari, yana kelib ozroq savdolashib olishlaringiz mumkin, do'stlar. Naqdga sotilar ekan, aloqaga chiqamiz. Navbatdagi Labomiz oq rangda 2025-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Краска yo'qmi, aka? Yo'q, top-toza kirib. Краска lari toza ekan, zavod diska bamlarida turibdi. Bamlar yangi holatda, kalpak taqilgan. Bortlari toza holatda, metan gaz qo'yilgan deyaptilar, ko'ramiz. Zavod обшивка larda linoleum полик, rezin полик, чехол lari bor, taqlid rullardan чехол lari bor. 40 ming yurgan ekan mashinamiz. Muammosi yo'q hech qayerda. Yo'q, muammosi yo'q. Metan gazi bor. Metan gazlar bilan jihozlangan mashinamiz. Qaysi kanaldan chiqadi bu? Qobul Narzillayev kanalidan. Aka, moshin qayerdaki? Payariqda moshin, narxini ayting. 8 ming. 8000 dollar so'rab turibmiz, ha? Ha. Shuni 7,5 larga kelishaylik, aka. Aka, 7,5. Salgina ko'p yurgan ekanda. Olib sotarga bermadik yettilar. Ha, endi dehqonga bering, dehqon baraka topsin, olib sotar baraka topgandan Beradi keyin. aka, pul bilan kelsalar beradi. Yo'q. Yarimga Ozroq beradi. qo'shadi aka. 7,5 ming puli borlar bo'lmasa telefon qilib kelaversin. Dehqon odam bo'lsa, может, muomalasi yoqib qolar, aka. Endi yoqib qolsa tekin beramiz. 7,5 ming puli borlar telefon qilib kelaversin, ha, bo'lmasa. Qolgani ustiga kelishamiz. Nasiya variant yetmagani qanday bo'ladi, aka? Bir oylab qarab turamiz aka, pul zarur. Ha, ozroq yetmay qolsa bir oygacha kutamiz. Qolgani hujjatda farqi yo'q. Hujjat любой, любой hujjat. Dehqonchilik hujjat o'zlarining nomlarida ekan. Telefon raqami ayting. 94lik 475 475 97 97. 97 97 telefon raqamlariga aloqaga chiqib, mashinani kelib ko'rib, savdolashib bosaveramiz, do'stlar. Navbatdagi Labomiz Damas Labo, do'stlar, 2007-yilda ishlab chiqarilgan, Damas 2 dan yasalgan Damas Labo. Dark Moon Blue rangiga, ya'ni baqlajon rangiga bo'yab tayyorlab chiqilgan. Ko'rib chiqamiz. 12lik zavod diskalariga 12lik мягкий bamlar, holati yaxshi holatda, orqalari tint qilingan. Birzinlik ветровик lar bor. Кожаный обшивка, пионер колонка, linoleum полик, чехол lari, salonlari полный кожа. 331 ming yurgan ekan. Aka, motor, коробка moslari qanday? Hammasi чётко. Gaz metan. Yukxonamiz. Yengil variant ekanda, ha? 100 kilo ham chiqmasa kerak, ha, aka? 50 kilo, ha? 50 kiloga ham bormasa kerak u. Ana bilmadim. Tentlar bilan 50 kiloga borsa kerak u. Keling, aka. Bitta gaplashib olaylik. Benzinda ham yuradimi, aka? Benzinda ham yurish kerak. Metan gazga aniq yuradi. Motor, коробка mostiga muammosi yo'q. Yo'q aka. Hamma narsaga ruxsat olingan. Generalni ham bera olamizmi? Ha, general beramiz. Narxini ayting. Qayerda mashina edi? Navoiyniki. Yo'q, hozir yurgan joy. Tayloqda. Tayloq, Samarqand Tayloqda yurib turibdi, Navoiydan kelgan mashina, do'stlar. Damas bo'lib kelgan, Labo bo'lib ketyapti degan, endi chiqyapti. Narxiga keldik. Narxini 50 qilib beramiz. 50 million so'm so'rab turibmiz. Kelishamiz. 55 deyapmiz, 50 qilib beramiz o'zim. Ha, 55 so'rab turibmiz, 50 lar. Yana bir kelsa agar ustiga gaplashib ko'ramiz. 50 dan ham o'tib beramiz, ha? Yetmagani qanday bo'ladi, aka? Kutamiz aka, bir 20 kun, bir hafta, 10 kun, 15 kun. Bir oygacha ham kelishsa bo'ladi. Telefon raqamingiz? 90lik 90lik kod 448 448 14 64. 14 64 telefon raqamlariga aloqaga chiqib, mashinani kelib ko'rib, savdolashib olamiz, do'stlar. Mana yetmaganiga ham kutishda iloji bor, generalni ham olishda iloji bor ekan. Aloqaga chiqamiz qiziqqanlar. Navbatdagi Labomiz oq rangda 2020 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Краска ga nima deymiz, aka? Bitta eshik bo'lgan. Shopir tomon. Shopir tomon eshigida краска bor ekan. Qolgan joyga javobmi, aka? Eshikni o'zimi, yonlariga o'tmaganmi? Yo'q, eshikni o'zi. Faqat eshikni o'zi. 13lik karmetal diska bilan 4 ta mягкий yangi balon, orqa list qilingan. Shumka bor, nikel xrom, vetrovik, vetrovik yo'q, tonirovka ana bu. Fiat oynalar qo'yilgan, kojin обшивка, pioner kolonka, linoleum polik, evakor polik, chexol Malibu bar. Torpedlarda ham chexollari bor. 148 ming yurgan ekan mashinamiz, gerb laboylarda. Saloniga mehrni berib qo'yibsiz. Motor korobka mostiga nima deymiz aka? Javob aka 1 yil. Gazichi? Metan, metan benzinga yuradi. 65 talik a? 65 talik metan motor korobka mostiga 1 yil javob deyaptilar akamiz. Faqat shofirda haydashiga ham bog'liqda aka. Ha, shuni. Buferlarigacha yasab qo'yibdilar akamiz. Keling qani aka. Moshin qayerdiki? Samarqand Kattaqo'rg'on, narxini ayting. 5800. 5800 so'rab turibmiz. Kelishamiz. Kelishamiz. 5 joyi bor sizni kanalingizdan chiqsa, 5 larga kelishamizmi shitir bo'lsa. ha, 5 dan sal yuqori bo'ladi. 100 qo'shdi ha keling. Ha, mayli. Olib ketsin a? Faqat Naqd, naqdga. naqd bo'lsa 5100 ga olib ketishingiz mumkin ekan do'stlar. 2020 ahamiyat beramiz yillariga. Hujjatdan farqi yo'qmi aka? Yo'q. Faqat Xohlasa naqd, davrni xohlasa nomiga o'tkazadi. faqat naqdga sotamiz. Faqat naqd. Telefon raqam 94lik 94lik 577 577 71 07. 7107 telefon raqamlariga aloqaga chiqib, mashinani kelib ko'rib, savdolashib bosaveramiz do'stlar. Navbatdagi labimiz Damas labi do'stlar, 2009-yilda ishlab chiqarilgan Damas 2 dan yasalgan mokri asfalt rangida. Xo'p, ko'rib chiqamiz. 13 lik yevro diskalar, 4 ta mягкий yangi balon taqilgan, orqalari tent qilingan, bir zinlik vetrovik nikel xromlari bor. Tog'a, assalomu alaykum, qandaysiz? Assalomu alaykum. Tinchmisiz? Zavodga o'xshash обшивка, linoleum polik, rezin polik, chexol, koja ham tortilgan ekan mashinamizda. 519 ming yurgan. Motor korobka mostiga nima deymiz? Yo'q. Вообще, ha? Ramala usulini deng, ha? Usulini ramala, propanmi gaz aka? Propan. Ruxsat propanga yili balandligi uchun metanga ham olsa bo'ladi. Xo'p, mana uyxonamiz. Keling qani aka? Bering aka. Bo'ldi aka, 100 ming qo'shib beraman dedik-ku. Keling qani, qayerda mashina aka? Nurobodniki bu. Generalniy turibdi Nurobodda. Ha, hozir qayerda? Hozir Nurobodda yuribdimi? Nurobodda yuribdi. Samarqand Nurobod. Narxiga kelsak, 50 million deyapmiz. o'tib beramiz. O'tib beramiz. 45 larga o'ylab ko'ramizmi aka? Shitir bo'lsa. Yo'q. Nechiga bermayapsiz akaga? Akaga 48 million qilyapti. 1 million ustida kelishmay turibmiz. Rasvo qildingizmi? O'zi mana bu yoqqa shuncha savdo bo'lyapti 100 dollarga. Yo'q, yo'q. Aka zo'r narx lekin, men ham hayronman. Qaysiz подписчик laringizga kelsa kelishtirib beramiz. Nechiga kelishtirib berasiz? 48 ga beramiz. 48 bo'lsa o'ylab ko'ramiz ha bo'lmasa. Ozgina викупка si bor, shunga kelishmay turibmiz. Ha, u kishi sal narsaga 4-5 so'rayapti. million викупка si bor, shunga kelishmay turibmiz. Naqd bo'lsa olib ketaversin, ha? Olib ketaversin naqd. Hujjati qanday bo'ladi aka? Hujjat xohlasa generalniy, xohlasa nomer. Muammo yo'q. Yo'q. Tanish Muammo yo'q. odam, Tanish. hujjat generalni beradi. Telefon raqami ayting. 95lik 95lik kod 530 530 29 29 95. 95 telefon raqamlariga aloqaga chiqib, mashinani kelib ko'rib, savdolashib olamiz do'stlar. Mabodo muomalasi yo'q qolsa, shu 45 larga ham o'ylab ko'rsa bo'lar aka. Pul Ko'ramiz. naqd sanasa. Naqd sanasa. O'ylab ko'ramiz deyaptilar, 45 larga ham aloqaga chiqamiz do'stlar. Navbatdagi labamiz oq rangda 2024-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Kraskaga nima deymiz aka? Kraska top toza. 100% ha? Xo'p, zavod diska ballonlarida turibdi mashinamiz. Orqalari anavi tentlari bor, brezinli tent qilingan. Shumkalari yo'q ekan mashinamizda. Zavod обшивка, paroklar zavod, polik chexol zavod, rezin poligi bor ekan. 28 ming yurgan ekan mashinamiz. Motor korobka mosti chotkimi aka? 28 sandiqchalari bor. Gazichi aka? Propan gazda ekan mashinamiz. Mayda. Propan gaz qo'yilgan. Buferlari bor. Bittasini ochib, bitta orqasiga qaraylik qani. Orqalari akkuratно turibdi. Tunukalari yo'q ekan-ku. Yo'q, chunki zo'r lekin shuni qarang qanday turibdi. Toza turibdi-da, uncha ishlamagan deysizda. Tashilmagan ekan. Sandiqchalar ikki yonda ham bor. Aka, boshing qayerdiki edi? Narxini ayting buni. Buni narxini 7,5 deb baho qo'yapmiz. Bozor 7000 so'rayapti. Necha yillar bo'lsa o'ylab ko'ramiz. Qanday yigitlar? Zo'rmi? Zo'rmisizlar? Charchash bo'lmayapti. Yaxshi, rahmat. 7000 200 bo'lsa beradi. 7200 taqalgan narxi bo'lsa olib ketsin, ha? 2024 28 ming yurgan, tayyor olib minish kerak. Shunday. Hamma narsaga ruxsati bor. Bor. Telefon raqami 99 99lik 942 942 67 67 77. 77 telefon raqamlariga aloqaga chiqib, mashinani kelib ko'rib savdolashamiz. Mabodo 5000 ga bor aka, qolganini qilib beraman desak. Ha, kelishamiz. Bo'ldi. Bemalol aloqaga chiqamiz do'stlar. Ozroq yetmasa ham, ko'proq yetmasa ham kelaverasizlar. Puliga qarab gaplashamiz. Ha. Navbatdagi Labomiz oq rangda 2025-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Kuzovlari 26 ekan. Mashina zavod holatida turibdi deyaptilar. Hozir ko'rib chiqamiz. Gaz ham bormi? Propan gaz. Propan gazi bor ekan. 4 ta karmetal diska balon, mягкий yangi balon bilan taqib qo'yibdilar. Lispis qilinmagan ekan. Ramaga qo'yilgan propan gazda. Propan gaz ham ramaga qo'yilganmi deyman. Hozir ko'raman, teshilmagan ekanda poli. Ha, rama. Zavod обшивка. Polik chiqollari ham zavod holatida turibdi, rulda chiqol bor ekan. 5000 km yurgan mashinamiz. Anig'i 4 ta mягкий yangi balon taqilgan karmetal и plus propan gaz qo'yilgan ekan mashinamizda mana. Ramachaga qo'yilgan. Hozir. Payshanba shaharcha normal. Aka, moshin qayerdiki ekan? Buni hujjat hammasi shu yerdan bitadi, ha? Ha, shu yerdan. Generalni beramizmi? Yo'q, yo'q, olsin. Оформить, ha? Narxiga kelsak. 8300 deyapmiz, kelishib beramiz. 8 dan past ekanmi? Yo'q, 8. 8larga. Shuni bir 7900 larga kelishaylik. Bizda obunachilar. Sizni obunachingizga 8 ga. 8lar bo'lsa o'ylab ko'ramiz, ha? Vaqtinchalik bo'lsa ham generalni olib bera olamizmi? Ha, vaqtinchalik bo'lsa olib beramiz. Bo'ldi. Telefon raqami ayting. 93lik 93lik 723 723 07 10. 07 10 telefon raqamlariga aloqaga chiqamiz do'stlar. Ozroq yetmay qolsa-chi? Bitta bitta kutamiz. Bo'ldi, aloqaga chiqamiz do'stlar.